Videoda reklama yo'qligi uchun like bosishni unutmang. Hozirgi kunga kelib hamma joyda karantin qoidalari hukmronlik qilayotgan vaqtda tor liftda notanish inson bilan birga ketish unchalik ham yoqimli holat emas. Lekin 2020-yilgacha bo'lgan oddiy hayotimizda bunday hodisalar har doim sodir bo'lardi. Ayniqsa biror bir yirik kompaniyaning katta ofislarida. To'g'risini aytadigan bo'lsak, bunday holatlarda noqulaylikni his qilasiz va tezroq o'z qavatingizga yetib borishni xohlaysiz. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga bir nechta hikoyani namoyish etamiz. Uni ko'rib liftda harakatlanish vaqtida ham qiziqarli voqealar sodir bo'lishi mumkinligiga amin bo'lasiz. Va buning uchun bizga yashirin kuzatuv kameralari yordam beradi. Demak, assalomu alaykum. Ushbu roligimizga rostdan ham like bosib, ekran oldiga yaxshilab joylashib oling. Mo'jizaviy dunyo e'tiboringiz markazida. Birinchi qadam. Sevishgan juftlik liftda boshqalar bilan birga ketadi va ularning xayolida faqatgina birgina orzu bo'ladi. Bu ham bo'lsa begonalar tezroq chiqib ketishi. Bunday sahnalarni kinolarda juda ko'p marta ko'rgansiz. Lekin ushbu hikoyada ikkita to'siq bor. Birinchisi bu mehmonxona liftidan olingan haqiqiy yozuv, ikkinchisi uning qahramonlari bir-birini umuman tanimaydigan ko'rinadi. Qiz yigitga faollik bilan o'zining qiziqayotganini ko'rsatmoqda. Yigit esa bu vaqtda o'zini hech narsani payqamayotgandek tutdi. Lekin uchinchi odam o'ziga kerakli qavatda tushib qolgandan so'ng kamtar yigit tashabbusni o'z qo'liga oldi. Go'yoki voqea yakuni hammaga ma'lumdek, lekin bu yerda kutilmagan burilish yuz berdi. Sirli notanish qiz yigitning qo'liga qandaydir xat berib o'zi liftdan chiqib ketdi. Bu xatda aynan nima yozilganini bilmaymiz-ku, lekin yigitning yuz tuzilishidan xulosa qiladigan bo'lsak, u juda ham xursand ko'rinadi. Siz nima deb o'ylaysiz? Balki bu bir-birini anchadan beri taniydigan juftliklar va ular shunchaki o'z munosabatlariga yangilik kiritish uchun kichikroq tomosha ko'rsatishgandir. O'z variantlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Musiqiy guruh. Vaziyatni biroz yaxshilash uchun ba'zi liftlarda dinamika o'rnatilgan va ularda musiqa yangrab turadi. Axir bu begona odamlar bilan faqatgina ba'zida qo'ng'iroq ovoz yangrab turadigan jimjitlikda ketishdan ko'ra yaxshiroq. Lekin Yangi Zelandiyadagi ushbu politsiya bo'limi xodimlariga bunday baxt nasib etmagan. Ular ishida o'z qavatiga musiqa sadolari ostida ko'tarila olmaydilar. Shunga qaramay mahalliy ofitserlar vaziyatdan chiqishning ajoyib yechimini topdilar. Shunchaki eshitib ko'ring. Ochig'ini aytadigan bo'lsak, agarda bu yerga ozgina vokal qo'shadigan bo'lsak, bunday qo'shiqni bemalol eshitish mumkin. Lekin liftda tiqilib qolishdan qo'rqadiganlar buni qaytarmaganlari ma'qul. Kim biladi sizning liftingiz bunday baraban tovushlarga qanday munosabat bildiradi? Raqs maydonchasi yulduzi. Mark Twain qachonlardir shunday degan: sizni hech kim ko'rmayapti deb tasavvur qilib raqsga tushing. Va ushbu rolikdagi yigitcha bu vazifani a'lo darajada uddalayapti. Kaliforniya shtati Westminster shahridagi politsiya bo'limi xodimlari kuzatuv kameralaridan olingan haftalik yozuvlarni ko'zdan kechirayotgan vaqtda yo'lovchining ajoyib raqsiga guvoh bo'ldilar. O'zingiz yaxshi tushunasiz, politsiyaga bunday ishlar juda muhim. Chunki ushbu kadrlar ortida muhim dalil yashiringan bo'lishi mumkin-da. Ofitserlar u yerda har qanday narsaga guvoh bo'lish mumkin. O'zlarini shubhali tutayotgan guvohlar, kerakli suhbatlar, jinoyat joyidan olingan buyumlar. Lekin ular Michael Jacksonning raqobatchisini uchratishni xayollariga ham keltirmagan edilar. Ushbu video juda ham mashhur bo'lib ketgandan so'ng yigitchada pop yulduzi bo'lish istagi tug'ilgan bo'lsa, ajab emas. Topqir qutqaruvchi. Ko'plab odamlar uchun liftda bir qator notanish insonlar bilan tiqilib qolish eng xohlamagan orzusining amalga oshishi hisoblanadi. Tros uzilib ketsa-chi yoki kislorod hammaga yetmay qolish ham mumkin. Hammani xayolida har xil g'alati o'ylar paydo bo'la boshlaydi va vahima esa hammani ongini asta-sekinlik bilan egallab oladi. Garob bog'lashi mumkinki, hatto hozir ham siz biroz vahimaga tushdingiz. Ushbu videodagi odamlarning omadi bor ekan. Ular bilan birga to'xtab qolgan liftda har qanday kutilmagan vaziyatga tayyor bir kishi ketayotgan edi. Eshiklar shundoqqina qavatlar o'rtasida kutilmaganda ochilib ketganida va yo'lovchilar qarshisida faqatgina g'ishtli devor turganda qutqaruvchi cho'ntagidan bolg'ani oldida u yerdan teshik osha boshladi. Chunki bundan boshqa chora qolmaganda. Tashqi dunyo bilan aloqa uzilgan dispetcher esa qo'ng'iroqlarga javob bermayotganda.
40 daqiqalik astoydil harakatdan so'ng ozodlik sari tuynuk ochildi va ozg'inroq bir yigit u yerdan tashqariga chiqib, mexaniklarga liftda bir nechta odam qiynalayotganini xabar qildi. Ushbu operatsiyani amalga oshirayotganda uning xayolidan qanday fikrlar o'tganini hatto o'ylashni ham xohlamagan bo'lardik. Axir lift qaysi vaqt ishlab ketishini oldindan ayta olmaysiz-ku. Och qolgan ishchi. Oziq-ovqat yetkazib beruvchilarning ishi qanchalar qiyin ekanligi haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Buyurtmani vaqtida yetkazib berish uchun siz har doim qayergadir shoshingiz kamlik qilganday, mijozlar ham to'polon qilib sizning ustingizdan arz qilishi mumkin. Ba'zida esa hatto o'zingiz ham ovqatlanishga vaqt topa olmaysiz. Bundan tashqari qutidagi mazali pitsa o'zining yoqimli hidi bilan oshqozoningizni qitiqlaydi. Ushbu roligimiz qahramoni shu qadar och qolgani shekilli u mijozining uyiga hali yetib bormay taomdan tatib ko'rishga qaror qildi. Albatta u eng mazali taomni o'ziga olib qo'ya olmasa, chunki buyurtmachi buni darhol sezib qolardi. Shu sababli topqir kuryer hammasidan ozginadan tishlab qo'ydi. Hatto sho'rvadan ham ichib ko'rdi. Biz albatta uning bu ishini oqlamaymiz, lekin bunga achinmasdan qarab turishning ham iloji yo'q. Hafsalaning pir bo'lishi. Siz uchun pitsadagi eng muhim narsa nima? Kimlardir xamir deb javob beradi, yana ba'zilar uchun muhimi bu nachinka. Biz ham ikkinchi variantni afzal ko'ramiz. Axir unchalik ham yaxshi bo'lmagan xamir ustiga ko'plab masalliqlar solingani ko'k-puruq pirogdan ko'ra yaxshiroq. Lekin Domino's restorani yetkazib beruvchisi mijoziga aynan shunday pitsa olib keldi. Kuryer liftda ko'tarilayotgan vaqtda issiqqina pitsaning ustidagi masalliqlarni yeb qo'ydi. Chunki pitsaning bir bo'lagini olib qo'yishning ilojisi yo'q edi. Bu holatda esa barchasini masalliqni tejashga harakat qilgan oshpazlarga ag'darib qo'yish mumkin. Lekin ushbu ideal jinoyatchining yozuvi internet olamiga tezda tarqalib ketdi va bizningcha yetkazib beruvchini darhol ishdan bo'shatib yuborishgan bo'lsa kerak. Nozik yuk. Bir qarashda ushbu videodagi qora futbolka kiygan bola shunchaki Fox ko'rsatayotgandek. Axir uning qo'lida hech narsa yo'q-ku. U ulkan oynali panelni ushlab liftga kira boshlaganida hammasi oydinlashadi. Natijada u kabinaga sig'may qoldi, eshiklar esa ikkinchi yo'lovchining bee'tiborligi tufayli juda ham noqulay vaqtda yopilib ketdi. Hamma hozir kuchli portlash bo'ladi deb kutgandi, lekin oyna bunday zarbaga bardosh bera oldi, lekin uzoq vaqtga emas. Oradan bir necha sekund o'tib u baribir yorilib ketdi va lift bo'ylab millionlab bo'laklarga bo'lingan holda yoyilib ketdi. Bu yerda yigitlarning reaksiyasi bebaho. Ular o'zlarini shu qadar xotirjam tutishyaptiki, go'yoki ularning rejasi aynan shundan iboratdek. Buzilgan ishtaha. Ushbu hikoyaning voqealar rivojiga hatto Taxtlar o'yini serialining ssenariy mualliflari ham havas qiladi. Mana yigicha bir o'zi liftda ketyapti, hech kimga xalaqit bermayapti va sog'lom ovqat yeyish bilan band. Shundoqina liftda turib tarvuz yeyish uning xayoliga qayerdan kelganini bilmaymiz-ku, lekin bu hikoyamizning asosiy qismi emas. Lift eshiklari ochilib kameraga ortini qilgan holda bir qiz kirib keldi. Uning harakatlaridan kim bilandir janjallashayotgandek. Va nihoyat yo'lovchiga o'rilib qarab notanish qiz uzoq o'ylanib o'tirmadi-da, uning qo'lidan hali to'liq yeb yulmagan tarvuzni olib, uni xafa qilgan yigitga qarata uloqtirdi. Bu yerda har ikkalasining yuz tuzilishi ularni nimalarni his qilayotganini ifodalab turibdi. Go'yoki biz Tarantinoning qisqa metrajli filmini tomosha qilayotgandekmiz. Yulduz bilan uchrashuv. Amerikalik aktyor Shia LaBeouf nafaqat o'zining kinolardagi yorqin rollari bilan, balki original performanslarda ishtirok etishi bilan ham mashhur. U odatda buni o'zining rassom do'stlari Luke Turner va Nasir Ronkeller bilan birgalikda o'tkazadi. Artist yashil fon oldida buni shunchaki amalga oshir degan so'zlarni qanday hissiyot bilan aytayotganini ko'rib ham bu qanday amalga oshishini tushunib yetasiz. Ushbu rolik uning do'stlari tomonidan talabalik loyihasi uchun tayyorlangan. Unda ishtirokchilar LaBeoufdan xohlagan so'zlarni aytib berishni so'raganlar va keyinchalik uning ortiga rasm qo'yib, o'zlari xohlagan rolikni tayyorlaganlar. 4 yil oldin ijodkor juftlik juda ham qiziqarli aksiya o'ylab topdi. 24 soat mobaynida do'stlar Oksfordning debatlar klubidagi liftda tepadan pastga harakatlandilar va liftga chiqqan har bir odamni qiziqarli suhbatga tortdilar. Quvnoq vandalar. Ushbu qizlar lift devorlariga qanchalar xursandchilik bilan yurakchalar va boshqa belgilarni chizayotganiga faqatgina havas qilish mumkin. Bunga sabab nima? Barda uzoq vaqt qolib ketishganimi yoki balonlardan chiqayotgan zaharli hidlar sabablimi bilmadik.
Nima bo'lgan taqdirda ham ularning xursandchiligi uzoqqa cho'zilmadi. Kuzatuv kameralari yordamida vandalizm aks etgan sahnalar nazoratchi organlargacha yetib bordi va tez orada dugonalar o'zlari barpo etgan san'at asarini o'zlari o'chirishiga to'g'ri keldi. Lekin bu safar ularning kayfiyati unchalik ham chog' emas. Klaustrofob dahshati. Navbatdagi hikoyani birortasi qasddan ham amalga oshirmaydi. Ushbu bolakay qayerdadir ushlanib qolgan otasini kutib uzoq vaqt lift ichida turdi. Paneldagi tugmachalarni ezishdan charchagandan so'ng yigitcha liftni soyabon yordamida to'xtatib turishga qaror qildi. Shu vaqt hech kim kutmagan hodisa ro'y berdi. Lift pastga qarab yurib ketdi, soyabon esa fizika qoidalariga monand yuqoriga harakatlandi. Yaxshiyamki bolakay darhol soyabonni qo'yib yubordi, lekin qavatlar o'rtasiga tuzoqqa tushib qoldi. Bolakay u yerda biroz vaqt qolib ketishiga to'g'ri keldi va sal o'tib voqea joyiga qutqaruvchi guruh yetib keldi. Emotsional yo'lovchi. Esingizda bo'lsa, roligimiz avvalida musiqiy improvizatsiya ba'zida yaxshilik bilan tugamasligi mumkinligi haqida aytib o'tgandik va bu faqatgina sizning liftda qisilib qolishingiz bilangina bog'liq emas. Ushbu raqqos o'yinga shu qadar berilib ketdiki, kabinadagi tutqichni sug'urib oldi. Nima bo'lganda ham tutqich bunday raqslarga mo'ljallamagan ko'rinadi. Buning uchun roligimiz qahramoni maxsus jihozlangan mashg'ulot zaliga borgani ma'qul. Kosmosga sayohat. Ba'zi ish beruvchilar suhbat vaqtida bo'lajak xodimlarning stressga chidamliligini tekshirish uchun o'ziga xos tekshiruvlar o'tkazib turadilar. Bunday holatlarda ular ko'proq suhbatdoshini boshi berk ko'chaga qaraydigan savollar beradilar. Ushbu roligimizda sovuqqonlikni tekshiruvchi test yangi bosqichga ko'tarildi. Buni hech qanday hayron qoladigan joyi yo'q, axir buni braziliyalik prankerlar amalga oshirdi. Hozir hammasini aytib beramiz. Hech narsadan xabari yo'q ishga joylashish uchun kelgan odamlar o'zlari bilmagan holda hazilning qurboniga aylandilar. Ular ofis binosiga kelib administratordan kerakli xonaga olib boruvchi yo'lni so'raydilar. U esa 7-qavatga ko'tarish zarurligini aytadi va liftga chiqarib yuboradi. Keyin esa kabina devorlariga prankerlar tomonidan oldindan o'rnatib qo'yilgan plazma panellar ishga kirishadi va haqiqiy aqldan ozish kuzatiladi. Lift tezlik olib tepasidagi shift buziladi-da, shundoqqina osmonga uchib ketadi. Ochig'ini aytadigan bo'lsak, videoni ko'rib ham yuragingiz orqaga tortib ketadi. Ko'rsatuvning bechora qahramonlari qay holatga tushganlarini tasavvur qilish ham qiyin. Lekin ularning vahimasi va faryodlaridan hammasi ma'lum. Bunga qo'shimcha qilib shuni aytishim mumkinki, lift hatto joyidan qo'zg'almaganda ham mana qanday qilib ko'zlarimiz miyamizni aldashi mumkin. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.